Chikagodan Kaxa Kallazi sizlar bilan, demak, eshitamiz. Chirchiq shahrimizda 3 mikrorayonda 3 kichik nohiyamizda gul magazinimiz ochilib turibdi. Chirchiqda nomer 1. Bu yerda suvnirlar ham bor. Guli uchun o'g'itlar bor. Italiyadan keltirgan, Xitoydan, Turkiyadan keltirgan. Bu yerda подарочный, ichkarilarimizda подарочный narsa sotib olsanglar bo'ladi. Narxi juda ham оптом narx. Chirchiqda nomer 1. Qaranglar, yana bu yerda живой gullarimiz bor. Yana заказ qilsanglar bo'ladi. Suvnirlar bor. Suvli gullarimiz bor, o'g'itlar bor bu yerda. Gullar uchun bemalol Chirchiqda nomer 1 desam ham bo'ladi. Agar kelsanglar, egasini telefon nomerini ko'rsatib ketaman. Mabodo kerak narsalar bo'lsa, заказ qilinglar, sizlar uchun заказ bilan olib kelib berishadi. Faqat bular birinchi qo'ldan chet eldan o'zligi olib kelishar ekan. Egasini nomeri, Azapan nomerini pastga qo'yib ketaman. Telefon qilsanglar, подробно tushuntirib beradilar.